Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunda haqiqiy gigant bo'g'oz sog'liq ishqibozlari. Akalar, bugungi videolarimizga ikki partiya qo'ylar haqiqiy gigantlardan, lyubiterlardan kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like qizartirib bosib turaverasizlar. Sizlarga qo'ldan kelgancha bo'g'oz sog'liqlar zo'rlarni akam shularni obzor qilib beramiz. Akalar, birinchi partiyamizga haqiqiy gigant bo'g'oz sog'liqlar. Hammasi bo'g'ozligi bilinib turgan, tug'ay deb turganlari ham boshida. O'ta yaqinlari bor jonivorlar. Hammasini bir qurdan ko'rsatib ketaveramiz. Soni bu yerda 9 dona. Hammasi kashtan variantdan so'raganlarga obunachilar bir qo'ri. Hop, eng buni zo'r tomoni ichida bir dona ham qari qo'yimiz yo'q. Bir dona ikki tishi bor. Jonivorlar mana qo'ylarimiz. Haqiqiy elegant sog'liqlar. Bir dona ikki tishi bor. Qolganlari 4 tish, 6 tish. 6 tishi ham 2 ta 3 ta 6 tishi bor. Qolgani aksariyat 4 tish qo'ylari. Bo'ylari 85. 85 plus minus bo'laverasiz. Mana bunaqa o'ta noyoblari bor. Qulog'ini qarang, jonivor 20 dan kam chiqmaydi shu qo'y qulog'i. Mana bu qo'ylar turishiga bir baho berib qo'yamiz. Mashalloh. Kommentariyaga otangga rahmat deb narxlarni ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Kommentariyaga olovchilarni tashlab turaverasiz obunachilar. Haqiqiy yirik bo'g'oz variantdan so'raganlar ekan. Tug'ay deb turganlar jonivorlar. Qo'ylarimiz old tomonidan bir ko'rsatib qo'yamiz. Ekrandagi nomerlarga shoshilib telefon qilaverasiz obunachilar. O'zi soni 9 dona. Mana shu qo'yimiz ham o'ta yaqin ekan jonivor. Qorin tashlab tug'ay deb turibdi. Qo'ylarimizni oldi, hop, tug'ish boshlashiga 20 kunda tug'ib qo'yadiganlari ham bor ichida. Mana jonivorlar. Haqiqiy shu elegant gigant sog'liq qidirgan obunachilarimizga. Mana shu qo'yimiz ham o'ta yaqin ekan jonivor. Mana. Qo'ylarni hammasi bo'g'ozligi bilinyapti. Xudo xolasa uylaringga borsalaring bir maketimdan tug'ib beradi mana. Yeb ichishlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Jonivorlar haqiqiy gigant. Eng asosiysi birortasini ham dumbasimday osilgan solpi dumba emas. Jonivorlar toza kashtan variantlaridan obunachilar, qo'ylar turishini qarang. Mashalloh, qo'ylar qarang. Mana hammasini yelini ham qo'ldan kelgancha ko'rsatib qo'yaman. Hoy jonivorlar. Mana obunachilar, bitta mana shu ikki tish. Mana ikki tishni ham ko'rib turibsizlar, haqiqiy polvon. Bo'yi 80 atrofida, bir 83 shunaqa, 85 emas, lekin mana shu mana ikki tish qo'yimiz. Qolganlari 4 tish, 6 tish. Xo'p, hozir sharoit yo'qligiga tishlarni ochib ko'rsatib bera olmayman. Video cho'zilib ketadi. Telegram, WhatsApp nomerlar shu nomerlarga ochilgan. Shu nomerlarga telefon qilsalaring, tishlarni hammasini rasmga olib, video qilib, bo'ylarini ham o'lchab tashlab beraveramiz. Mana qo'ylarimiz mana shu terakdagi qurib qolgan bargni ham yeyapti jonivorlar. Yeb ichishiga bir hafta o'ylanmasdan garantiyalari bor. Sog'ligi hammasining sog'ligi joyida. Kelganiga 2-3 kun bo'ldi qo'ylarda. Biz yekizib, ichkizib ko'rdik. Sog'ligi sog'lom, garantiyalari bor. Qo'ylarimiz uzoqdan ham ko'rsataman. Iloji boricha. Telefonda akalar katta qo'y kichkina, kichkina qo'y katta ko'rinadi. Iloji bo'lsa kelib ko'rishlaring ham mumkin. Manzilimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Lakkastalar tashlab berilaveradi obunachilar. Kelsalaring, xudo xolasa haqiqiy o'ynab turgan variantlardan. Jonivorlar mana bunaqa garbonosi o'ta kelishganlaridan ham bor. Mana shu qo'yimiz ham 4 tish. Aksariyat bir 70% qo'yiladi 4 tish obunachilar. Ichida bo'lsa ya 3 ta ya 4 ta 6 tishi bor. U ham 8 tishga o'tmagan. Qo'ylarimiz obunachilar. Hop, bo'ladi, narxiga o'taman. Hamma ish narxida. Narxi ham vahshiy yengil. Hammasini bir joyga olgan odamga 6 million 800 ming so'mdan dastavkasini Toshkentgacha bepul qilib chiqarib beraveramiz. Tanlab olaman deganlarga 7 million so'mdan ichidan ajratib olaverasizlar. Bittami, ikkitami, nechta olsalaring ham. Jonivorlar. Obunachilar, bizni birinchi partiyamiz, ikkinchi partiyamizga ham zotga Qo'y so'raganlarga zotga qo'ylar chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Ikkinchi partiyani ham oxirigacha ko'rib tomosha qilib turasizlar. Qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizga sariq variantidan yoshidan so'ragan obunachilarimizga 6 dona soni. Bir dona 2 tishi, bir dona 4 tishi. Hop, mana busi ham 4 tish. Qolganlari 6 tishdan bitta 8 tishi bor. Hammasini bo'g'ozliklari bilinib turgan mana bunaqa ayiq polvon sovg'alar yetib keldi. Ikkinchi partiyamizga mana haqiqiy bo'ladigan sovg'alar. Bo'ylari 80. 80 плюс минус ga. Mana shu bir donasi 8 tishdan o'tib qolgan. Lekin bo'g'ozligi naq. Jonivor. Hammasini yeb ichishlari joyida, garantiyalari bor bir haftagacha. Zotga qo'y qilib olaman deganlarga tavsiya qilib qolaman. Haqiqiy bo'ladigan sog'liqlar. Soni 6 dona. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Bitta 8 tishi bor. Mana bu qo'yimizda haqiqiy bo'ladigan narsa. Yuzlari ham tiniq jonivordir. Birortasini dumbasi osilgan solpisi yo'q, hammasiniki tikka ayri dumbadan mana. Mana bu ikkalovi ham o'ta zo'r narsa. Qo'y qilib olaman deganlarga jonivorlar haqiqiy zo'rlardan yetib keldi. Bu qo'ylarimizni ham yetib kelganiga 2-3 kun bo'ldi. Yeb ichishi, sog'ligiga hamma yo'g'i garantiyalarini beramiz. Uylaringga borganda xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi. Jonivorlar haqiqiy zo'rlardan. Mana bu to'talasi yemga tayyor. Mana bu ikkitasi yemlangan variantidan. Olib boqsangiz xudo xohlasa baraka topasiz jonivorlarni. Xo'p, bular narxi keladigan bo'lsak, narxlarini 6 tasini bir joyga olgan odamga 5 million 800 ming so'mdan, 6 donasini bir joyga olaman degan odamga, tanlab olaman deganga 6 million so'mdan. 5 million 800 ming so'mdan ekrandagi nomerlarga telefon qiling, kelishadigan joyi ham bor. Доставка larimiz Toshkentgacha. Telefon qilib aloqaga chiqaveramiz. Bugungi videolarimizga shular obunachilar. Videoda qanday xato kamchilik etganmiz uzr so'raymiz. Kanalga obuna bo'lib, videodan like bosib bizni kuzatishda davom eting.